Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan yana Ikrom Halimov. Bugungi videorolikimizda GTA San Andreas video o'yini haqida qisqacha gapirib o'tamiz. Qani unda ketdik. GTA San Andreas bu GTA seriyasidagi 3D otishma janridagi arkadali o'yin bo'lib, u Rockstar Games tomonidan ishlab chiqarilgandir. Bu seriyadagi 3D o'yin va yirik loyihalar qatorida 5-chi o'rinda turadi. PlayStation 2 konsolida GTA San Andreas 2004-yil 26-oktyabrda Shimoliy Amerikada va 2004-yil 29-oktyabrda Yevropa va Avstraliyada ishlab chiqarildi. Kompyuter va Xbox'da o'yin 2005-yil 27-iyunda Shimoliy Amerikada va 2005-yil 10-iyunda Yevropada chiqdi. Rossiyadagi kompyuter o'yin rasmiy ravishda mahalliylashtirildi. GTA tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, oldingi o'yinning muvaffaqiyatidan so'ng GTA Vice City seriya muxlislari bir xil darajada ajoyib davom etishni kutishgan edi. O'yinchilarning aksariyati 2003-yil 29-oktyabrda rasman e'lon qilingan GTA ning keyingi qismini o'yin va syujet haqidagi taxminlari mavjud edi. Rockstar Games o'yinni 2004-yilning 4-choragida chiqarishni rejalashtirgan edi. GTA San Andreas video o'yinining qisqacha tavsifini aytib o'tadigan bo'lsam, o'yin 1992-yilda Kaliforniyaning metropoliten hududlarida jinoyatchilik avj olgan paytda bo'lib o'tadi. Aktyor afroamerikalik, taxminan 25 yoshdagi Karl Johnson, qisqacha CG ismli bosh qahramonni boshqaradi. CG Liberty City'da 5 yildan so'ng Los Santosga qaytib keldi. Karl Los Santosning ukasi Brian Johnsonning vafoti tufayli tark etdi. Buning uchun uning akasi Sean uni aybladi. U o'ldirilgan onasini dafn etish uchun shaharga kelgan. Uyda CG oilada ham, uning eski to'dasida ham Grove Street oilalari asl hudud nomi bilan atalgan. Videomizning asosiy joyiga ketib keldik, ya'ni GTA San Andreasni knopka telefonga versiyasi chiqqan haqida ma'lumotlar chiqdi. Buni albatta sinab ko'rdik jamoa bilan. Bu ilova jar fayl, ya'ni Androidda APK fayl bo'lsa, Nokia, Samsung Duos kabi knopkali telefonlarda jar faylda bo'lardi. Jar faylni video opisaniyasidagi link orqali yuklab olishingiz mumkin. Videomizga bitta dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Ikrom Halimov bo'ldi. Hammaga rahmat.